Men Abdurrahman, O'zbekistondaman, doktor Abdurrahman, doktorantlik olganman va Pokistonda dars o'qidim. Arabcha tilida bakalavriatcha o'qildim. Undan keyin masterida ham arabcha tilda oldim. Arab adabiyoti fakultetida oldim. Undan keyin doktorantlik ham oldim arab adabiyoti tilida. Undan boshqa bir human resource management fakultetdan bir tane MS oldum. Ondan keyin berda darsni bitirib, hali bu Islomiy universitetda dars beraman, arab tilidan dars beraman. Undan oligacha shu Pokistonning poytaxti Islomobodda yashab turibman. Va berda arabcha tilidan dars beraman, ruscha, turkcha tillaridan dars beraman. Va ba'zilar o'zbekcha tilni o'rganaman desa, ularga hali o'zbekcha tilni bilaman. Ularga o'zbekchadan ham dars beraman. Va undan tashqari ham taqriban bir 8 ta tilni bilaman. Va har qaysi tilda agar biror talab, yoki biror talaba dars o'qiyman desa, agar shu tilda o'rganaman desa, o'sha tilda men dars beraman. Ular bizga Yakta qurilishida dars o'qitgan talabalarda har kimsani o'zini hech bo'lmasa bitta yoki ikkita mushkullar bo'ladi. Masalan, tildan qiynaladi. Ya yangi kelgan vaqtlarda Pokiston taomlaridan qiynaladi va boshqa urf-odat bilan qiynalishi mumkin. Lekin 6 oy, 1 yil muddatida hamma bu taomga ham kelishadi, bu urf-odatlarga ham kelishadi va tilni ham o'rganadi va boshqa mushkullari hammasi hal bo'ladi. Shu 6 oy yo 1 yil ichida bu mushkullar hammasi hal bo'ladi. Til o'rganishlik ham o'zini tariqasi bo'ladi. Bundan bu tillarda men kelganda men ham qiyinchiligim bo'lgandi. Yangi kelganda bu yerda turklar bor edi. Ular menga yordamchi bo'ldi. Shu universitetda hostel olish bo'lsin u boshqa ishlarda ularga muhtoj bo'ldim. Ular menga yordam bergandi. Undan keyin hozir har mamlakatdan yangi talabalar kelsa, ularga yordamchi bo'lamiz biz. Yordam qilamiz ularga. Va til o'rganishda masalan, avvalan insonda o'zidan zavq bo'lish kerak. Undan keyin bu yerda universitetda arabcha, inglizcha tillarda dars bo'ladi va har kimsa bu tillarni bu yerda o'rganadi. Undan keyin biz ham qo'limizdan kelgancha yangi kelgan talabalarga bu tillarni o'rgatamiz.